assalomu alaykum yigirma uch yoshli futbolchilar o'rtasida bo'lib o'tgan osiyo chempionati final uchrashuvidan so'ng mezbonlar bosh murabbiyi temur kapadze matbuot anjumanida ishtirok etdi va jurnalistlar savoliga javob berdi bugun g'alaba qozonib butun xalqimizni xursand qilmoqchi edik biroq bu ishni uddalay olmadik buning uchun uzr so'rayman nasib emas ekan barcha muxlislarimizga rahmat aytamiz keyingi turnirlarda yaxshiroq natija qayd etishga harakat qilamiz bo'riyevni o'yin davomidagi harakatlari xususida nima deya olasiz u o'yin davomida yaxshi harakat qildi bugun o'yin qiyin bo'ldi afsuski mag'lubiyatga uchradik bolalarga rahmat aytaman bu bizga katta maktab bo'ldi bu mag'lubiyatdan keyin yanada kuchliroq bo'lamiz deb umid qilaman charchoq xususida fikrlaringiz albatta bu turnirda hamma jamoalarda charchoq bor ayniqsa finalchilarda chunki uzoq yo'l bosib o'tildi bugun bolalar borini berib harakat qilishdi bizning bu jamoani tashkil qilganimizdan asosiy maqsad olimpiada biz bu turnirda yoshroq futbolchilar bilan ishtirok etgan bo'lsak ham yaxshi natija qayd eta oldik deb o'ylayman bu turnir futbolchilarni ham ruhan ham jismonan ko'rib olishga yaxshi imkoniyat yaratdi bolalar zo'r o'ynadi men ular bilan faxrlanaman bir o'yinda qaysidir futbolchi yaxshiroq o'ynagan bo'lsa qaysidirda yana boshqasi aytishim kerakki hali yanada o'sishimiz kerak futbol shunday narsa uzoq dam olmaysiz o'yin tugagandan keyin u tarixga kiradi siz keyingi o'yinga tayyorgarlik ko'rishingiz kerak to'g'ri futbolchilarimda ruhiy va jismoniy tomonlama biroz toliqish bor lekin hayot davom etadi deya fikrlarini yakunlagan o'zbekiston terma jamoasi bosh murabbiyi temur kapadze